O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat ishchi guruhi Bulung'ur tumanida bo'lib, bu yerdagi yer maydonlari va tuman aholisining sharoitlarini o'rgandi. So'nggi yillarda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash kun tartibidagi asosiy masalalar qatorida turibdi. Aholi tomorqasi esa bunda muhim ahamiyat kasb etadi. Tuproq va iqlim sharoitimiz ham bir yilda sabzavot va boshqa ekinlardan 3 martagacha hosil olish imkonini beradi va bu bir necha marta sinovdan o'tkazilgan. Boshqacha qilib aytganda, ter to'kib mehnat qilinsa, bir qarich yerdan 2 kilogramdan kartoshka, piyoz yoki sabzi olish mumkin. Qayd etish kerakki, O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi kam ta'minlangan va qarovchisi yo'q oilalarning tomorqa yerlariga ishlov berish, ekin ekish va parvarishlash, tomorqa maydonini shudgorlab berishda amaliy yordam ko'rsatib kelmoqda. Xususan kengash a'zolari Bulung'ur tumanining Beshqul mahallasida yashovchi 1-guruh nogironi Shoira Yunusovaga moddiy yordam ko'rsatib, bo'sh turgan yer maydoniga ko'chatlar va ekinlarni hashar yo'li bilan ekib berishdi. Bulung'ur tuman fermerlar kengashi xodimlar bilan birgalikda har birta tumanimizdagi mahallalarda aylanib, aholi xonadonlarda o'rganib, ekilmagan joylarda ekiltirish uchun yerlar maydonlarini shudgorlab, haydatib, bahorgi ekinlar ekish jarayonida yuribmiz. Xodimlar bilan birgalikda hozir Beshkuv mahallasida joylashgan bir xonadonga keldik. Shoira opaning xonadonida turibmiz. Mana bu xonadondagi yer uchastkasi haydatilmagan joy bo'lib turgan ekan, sharoiti to'g'ri kelmay turgan ekan, xodimlar bilan birgalikda kelib, yerlarni shudgorlab, urug'larni berib, ekib, bugungi kunda yordam berdik. Bundan tashqari tuman fermerlar kengashi tomonidan Bulung'ur tuman Xo'jamazgil mahallasi hududidagi 4 gektar yer maydoni yoshlar daftari, ayollar daftari hamda temir daftarda turgan 27 nafar fuqaroga dehqon xo'jaligi qilib ijara shartnomasi asosida 10 yil muddatiga ajratib berilgan. Hozirgi kunga kelib esa yer egalari ushbu maydonda bir hudud bitta mahsulot tamoyili asosida kartoshka yetishtirishmoqda. Elobod mahallasida yashovchi Burxonovlar oilasi 30 gektar yerdan unumli foydalangan holda o'z tomorqasida kartoshka ekib oila tebratayapti. Kartoshkani shu mart oyini boshida ekkanmizda. Mana hozir bir oydan oshdi ekkanimizga 25 sotik kartoshka ekkanmiz. Bu yoqda bir 5 sotik, 6 sotik chinok bor. Shuning orqasidan Xudoga shukr ro'zg'or tebratamiz. Har yili ertagi hosil birinchilardan bo'lib chiqaramiz. Yaxshi pullarga sotamiz Xudoga shukr. Shuning orqasida mana ro'zg'or tebratayapmiz. Birinchi ekinni yig'ishtirib olganimizdan keyin Xudo xolasa yana ilojini boricha kartoshka endi asosiy ber kartoshka bo'lgani uchun kartoshka ekamiz. Daromadimiz Xudoga shukr olmaymiz yaxshi. Ayni kunlarda yurtimizda xususan suv ta'minoti og'ir hududlardagi aholi tomorqalari va qishloq xo'jaligida foydalanilmayotgan yer maydonlarini sug'orish uchun suv ta'minoti og'ir hududlarda artizan quduqlar qazish, mavjud suv resurslaridan oqilona foydalanish uchun tejamkor suv tizimlari o'rnatish borasida ko'pgina ishlar olib borilyapti. Jumladan Bulung'ur tuman Elobod mahallasida 2 artizan ishga tushirilgan. Albatta, ushbu tomorqada yaratilayotgan imkoniyatlar, berilayotgan imtiyozlar qishloq xo'jaligida maydonlardan samarali foydalanish, bir yilda kamida 2 marotaba hosil yetishtirish, mahsulot ishlab chiqarish hajmini 2 barobarga oshirish hamda quduqlar qazishdagi ortiqcha xarajat va ovoragarchiliklarning oldini olishga xizmat qiladi. O'roqli mahallasida joylashgan Xolikon dalalari fermer xo'jaligida 100 boshdan ortiq boquvdagi qoramol mavjud bo'lib, shulardan yarmi sog'in sigirlardir. Ularning har biridan kuniga 25 litrgacha sut sog'ib olinadi. Bundan tashqari ko'p tarmoqli fermer xo'jaligida 80 dan ortiq nasilli otlar, 40 gektar g'alla, 15 gektar sabzavot va 8 gektar tokzor, 2 gektar bog'lar ham bor. Ahamiyatlisi tumanda chorva sonini oshirish, mahsulotdorlik sifatini yaxshilash, naslchilik resurslarini yaratish va saqlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xulosa qilib aytganda, fermer kengashining asosiy maqsadi aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish bilan cheklanib qolmasdan, yetishtirilgan mahsulotlarning eksport hajmini yanada oshirishdan iborat.